Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu kafanlarga o'rab, janozalarini o'qib, qabrga qo'ydilarda, Hadisha onamni tepalarida shundoq oyoq tizzalarini tirab bir qancha 5-10 minut turgan ekanlar. Ey Allohning rasuli, boshqa bir insonlarni ham qabrga qo'yganingizda bu holatni qilmagan edingiz, nima uchun Hadishani tepasida turdingiz deganlarida, ey birodarlarim, qabr egasini tanimaydi, qabr Hadishani qisib qo'ymasin dedim degan ekanlar. Bizning nimamiz bor qabrga? Nima tayyorlab qo'ydik? Nimadan xotirjammiz? Nimaga qo'rqmaymiz? Nimaga qaytmaymiz birodarlar? Hadisha onamdek zot Allohning rizosini topgan, Alloh tomonidan jannat bashorati berilgan insonlar shundoq qo'rqib turibdilar-ku. Nimaga biz qo'rqmayapmiz? Nima deymiz Allohga, Robbimizga nima